Do'stlar, bizadan bir yana bir vitrina холодильник larimizdan yangiliklarimiz yetib kelgan. Ferre Cleo bo'ladi firmasi. Kichkinasini litri 390 litr bo'ladi. O'rtanchasiniki 550, katta bahaybatimiz esa 810 litr hajmni oladi. Kichkina vitrina холодильник imizning narxi naqd pula 7 million 100 ming so'm bo'lgan. Hozirgi 15% chegirmada 6 million so'mdan xarid etishlaringiz mumkin. O'rtanchasini narxina keladigan bo'lsak, 9 million 100 ming so'mdan sotilib turgan edi. Hozirgi 15% chegirmadagi narxi 7 million 700 ming so'mga xarid etishingiz mumkin. Vitrinamiz esa 11 million 600 ming so'mdan sotilib turadi. 15% chegirma narxi bilan 9 million 850 ming so'mga xarid etishingiz mumkin. Bemalol kelib 12 oy, 6 oy, 24 oyga xarid etsangizlar bo'ladi.